Chaqmoq McQueen multfilmi. Boshla. Xo'p bo'ladi. Kafolat beramanki, ushbu multfilm sizning ekranlaringizda bir necha marotaba namoyish etilgan. Bolalarni va yoshi kattalarni o'ziga birdek rom qila olgan ushbu multfilmni siz ham tomosha qilgan bo'lsangiz kerak. Ko'p narsani kamchiligi bo'lgandek, ushbu multfilm ham xatoliklardan xoli emas. Yangni zang bosibdi, o'sar tulcha. Lekin bilasizlarmi, ushbu xatoliklarga sizlar unchalik ham e'tibor bermagansiz. Bugun Hayrat Uz kanali siz ko'rgan multfilmdagi, lekin siz ko'rmagan xatoliklarni ochib beradi. Assalomu alaykum do'stlar, e'tiboringiz markazida Hayrat Uz kanali. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, unday bo'lsa biz boshladik. Birinchi shunday xatolikni poyga bo'layotgan vaqtida ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, McQueenning mana bu do'sti uning oldiga keladi. Lekin pastki kadrlardan ko'rsatilganda esa uning do'sti o'z joyida qolibdi. O'z joyiga qaytishga 1 sekundda qanday ulgurdi ekan-a? Poygadan so'ng McQueen Storm bilan gaplashib ketyapti. E'tibor bering, McQueenning mana bu tarafida g'ildirak izlari yo'q, lekin keyingi kadrdan olishni boshlanganda McQueen yolg'iz qoladi va uning oldida g'ildirak izlari paydo bo'lib qoladi. Kim tezlik? Sen tezlikmisan? Unda Francesco uchkarra tezlik. Yana bir poyga vaqtida bo'layotgan multfilmning kulguli xatoligi. Halokatga uchragan chaqmoq McQueenning videosi taxminan 3 baravarga sekinlashtirib ko'rsatilgan. Lekin bu sekinlashish mana bu mashinalarga ta'sir qilmas ekan. Endi bu yerda esa chaqmoq McQueenning do'sti metr bilan xatolik. Ko'rib turganingizdek, tepa kadrlarda metr trotuardan tushayotganini ko'rib turibsiz. Lekin pastki kadrlarda esa metr hali ham trotuardan tushib ulgurmapti. Mana endi esa ikkala farqga o'zingiz e'tibor bering. Chaqmoq McQueenning homisi bo'lmish Telling televizorni chap tomonida turibdi, lekin keyingi kadrda esa o'rtasida va yana bir kadrda esa yana chap tomoniga qaytib qolganini ko'rishingiz mumkin. Ay, kim u? Quloqdan ayrash, sekinroq. Meni eshityapsizmi? Kim bu? Crazing bilan ham shunga o'xshash xatolik. Ko'rib turganingizdek, Crazing o'ng tomoniga raqam yozdirgandi, lekin u poyga vaqtida chap tomonida ham raqam paydo bo'lib qolganini ko'rishingiz mumkin. McQueen tez harakat qilib kelayotgan vaqtda ushbu mashinani ko'rib, keskin tormozni bosadi. Ko'rib turganingizdek, taxminan bu yerda 10 cm joy bor, lekin keyingi kadrda esa McQueen mana bu mashinadan taxminan 1,5 metr uzoqlikda turibdi. McQueenning oldida do'sti Cruzman turibdi. Yaxshilab e'tibor bersangiz, mana bu yerda oq chiziqni ko'rishingiz mumkin. Lekin keyingi kadrda esa uning orqasidagi oq chiziq yo'qolib qoladi. Chaqmoq McQueen poygadan so'ng intervyu berayotgan vaqtda uning orqasida ko'rib turganingizdek qora mashina turibdi. Lekin keyingi kadrlar almashganda esa uning orqasidagi qora mashina o'z-o'zidan g'oyib bo'ladi. Do'stlar, mana bu yerda turgan yashil mashinaga yaxshilab e'tibor bering va eslab qoling, qo'ng'ir rang mashinani yonida turibdi, lekin keyingi kadrlarda esa u metrning yoniga o'tib qolganini ko'rishingiz mumkin. Multfilm oxiridagi qumli yo'lakdagi poygada chaqmoq McQueenning yozuviga bir e'tibor bering, lekin keyingi kadrlarda esa uning yozuvini o'rniga chaqmoq rasmini paydo bo'lib qolganini ko'rishingiz mumkin. Hurmatli do'stlar, o'zingizni zehningizni sinab ko'rish uchun sizlarga kichkina o'yinni taklif qilamiz. Qani siz ham multfilmdagi xatolikni topa olarmikansiz? Hozir sizga multfilmdan bo'lgan qisqa kadrni qo'yib beramiz. Ushbu kadrda esa qanday xatolik borligini topishga harakat qilib ko'ring. Agarda topgan bo'lsangiz, kommentariyaga albatta yozib qoldiring. Mana marhamat, tomosha qiling. Si protiv. И наконец принял решение. Ну-ну. Поедешь на гонку? Ну, конечно. А что, кто-то сомневался? Do'stlar, xatolikni topgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Agarda bugungi videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bir dona like bosing, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini ham yoqib qo'yishni unutmang. Kelgusi videolarda ko'rishguncha do'stlar, barchangizga xayr.